O'zbekiston aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiston aviakassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiston aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. 12 mart kuni dunyo tanigan Financial Times agentligi Yaman va Rossiyani birga ishlayotganini aniqrog'i. Yamanni Rossiyaga Qizil dengizda urush ochib yordam berayotganini ma'lum qildi. Endi fakt. Financial Timesni qayd qilishiga ko'ra, Yaman Qizil dengizdagi g'arb kanallariga qarata o'q uzishni boshlagandan so'ng Isroil bilan deyarli sayyoramizni barcha yuk tashuvchi kompaniyalari o'z aloqalarini uzdi. Ustiga ustak, Osiyodan Yevropaga Qizil dengiz orqali o'tgan yo'nalish ham to'liq yo'qotildi. Bu esa Financial Times'ga ko'ra faqat bir dona davlat uchun ulkan foyda keltirdi. Bu ham bo'lsa, Rossiya uchun. Financial Times'ni o'rganishlariga ko'ra, Qizil dengiz frontga aylangandan so'ng Osiyodan Yevropaga boradigan yuklarni 40% Rossiya orqali, aniqrog'i Rossiya temir yo'l orqali o'tadigan bo'ldi va bu tasodif emas. Financial Times'ga ishonilsa, Yamanni Husiychilar guruhi o'zi bilmagan holda ham Rossiyaga Qizil dengizda urush ochib ko'mak bergan bo'lishi mumkin. Ammo shunisi ham borki, Yaman Rossiya bilan maxfiy ittifoq tuzgan bo'lishi ham mumkinligi ehtimoldan yiroq emas. Endi Rossiyani Ivanova viloyatida qulagan Il-76 samolyot haqida qisqacha so'z yuritamiz. TASS agentligini ma'lum qilishiga ko'ra, 12 mart kuni Ivanovadagi Severny aeroportidan Il-76 samolyoti o'quv parvozi amalga oshiradi. Bu paytda esa samolyot bortida umumiy ekipaj bilan hisoblaganda 12 nafar kishi bo'lgan. TASSga ishonilsa, samolyot samoga ko'tarilish paytida uni motoriga qushlar kelib urilgani natijasida Il-76'ni o'ng motorida yong'in chiqqan va uchuvchi samolyotni favqulodda ekin maydoniga qo'ndirishga uringan. Biroq filmlarda hamisha chiroyli ko'ringan samolyotni dalaga qo'ndirish bu safar fojia bilan yakun topgan. TASSga ko'ra, hozircha Moskva vaqti bilan soat 16:00 holatiga ko'ra, samolyot bortida bo'lganlardan 5 nafar kishini murdasi topildi. Qolganlarni qidiruv ishlari davom etmoqda. Endi Ukrainada uzoq tayyorgarlikdan so'ng boshlangan operatsiyani fojiaviy yakun topganiga oid xabarga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. RIA agentligi axborotiga ko'ra, 12 mart kuni Ukrainani diversion guruhlari Rossiyani Belgorod va Kursk viloyatlariga chegara orqali bostirib kirishga urinib ko'radi. Ammo ularni barcha urinishlari chegara qo'shinlarini tezkor javobi tufayli besamar yakun topadi. RIA agentligini bildirishicha, Ukraina diversion guruhlari Belgorod va Kursk viloyati chegarasida umumiy 100 nafar askar, 6 tank, Caesar gaubitsasi va 20 ta harbiy zirhli mashina yo'qotgan. Endi tonini teskari kiygan Germaniya mudofa vaziri Boris Pistoriusning yangi qarori haqidagi axborotga to'xtalamiz. Germaniyaning Die Welt agentligini ma'lumot berishiga ko'ra, Boris Pistorius Britaniyaga hech qachon Taurus kanotli raketalarini bermaydi va Britaniyadan hech qachon Storm Shadowlarni sotib olmaydi. Ma'lum bo'lishicha, Britaniya tashqi ishlar vaziri David Cameron taklif qilgan yordamga ko'ra, Berlin birinchi navbat Londondan uni Storm Shadowlarini sotib olish kerak va keyin ularni Ukrainaga berishi zarur. London esa bu paytda Berlindan uni Taurus kanotli raketalarni o'z mudofasi uchun sotib oladi. Qiziq tomoni shundaki, bu xilali taklifni 12 mart kuni Germaniya mudofa vaziri Boris Pistorius qo'llab-quvvatlagani yo'q va Die Welt'ga ko'ra, u Britaniya tashqi ishlar vaziri Cameronni olqishlab, taklifini qabul qilgan Germaniya tashqi ishlar vaziri Annalena Baerbock xonimga muzli suvda cho'milib bo'lib, o'z uyidagi jihozlarga javob berishini, Germaniya armiyasini qurollaridan esa uzoqda yurishini maslahat bergan.
Endi butun Yevropani yelkasida yuk bo'lib turgan Rossiyaning muzlatilgan aktivlari haqidagi xabarga o'tamiz. Financial Times'ga ko'ra, Yevropa ittifoqi iyul oyidan boshlab Rossiyaning muzlatilgan aktivlaridan 2-3 milliard yevroni Ukrainaga berishni boshlaydi va Rossiya pullarini Kiyevga berish mexanizmini muallifi hozircha sir saqlamoqda. Eslatib o'tamiz, Qo'shma Shtatlar moliya vaziri Janet Yellen Rossiyaning muzlatilgan pullaridan 1 sentni ham olish mumkin emas. Bu xalqaro huquq normalariga zid degan edi. Biroq Ursula bilan Borrell buni yo'lini topgan ko'rinadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.